Bo'pti, bo'pti. Bunda bunisiga nima deysiz? Oha. Xo'sh, qayerga imzo chekishim kerak? Ya, sizda ham qilichi bormi? Menda ham bor. Qilichvozlikda menga teng keladigani yo'q. Oy, bo'lmasa nima qilay? Kim aldayapman o'zi? Qani, mo'jiza ro'y bersa, qo'shinga kirib olsa. Ha, kimdir mo'jiza haqida gapirganday bo'ldi-ba? Qo'rqmaydi. Ajina. Ajina emasman. Mulan, meni kutib ol. Xalaskoring keldi. Senga o'zim yordam beraman. Olovni tezlashtir, Galvars. Ajdodlaring meni yordamga yuborishdi. Agar qiz bola ekanligini bilib qolsa. Kimsan o'zi? Menmi? Nahotki bilmasang, men Mushu-Uzbekman, eng kuchli, eng aqlli, yengilmas Mushu-Uzbek. Shunaqa. Oy. Shunaqa. Iya, ajdodlarim kichkinagina echki emar yordamga yuborishibdi-da. Ey, qanaqa echki emar? Men haqiqiy ajdarhoman. Unda sen... Judayam qo'rqinchli emanmi? Bitsan. Ha, to'g'ri. Qulay bo'lishi uchun kichkina bo'lganman. Agar kichkina bo'lmaganimda, oting qochib ketgan bo'lardi. Jibdor yaramas. Meni noyob qobiliyatim bor. Ko'zingga qarab, ko'nglingda nimalar kechayotganini aniqlay olaman. Endi o'zingdan ko'r. Menga baribir, faqat ajdodlaring nega yordam bermading? Sen tufayli isnodga qoldik deysa, men nima deyman? Mushu-Uzbek, bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. O'zim ham juda qo'rqib ketyapman. Unda menga ishonishing kerak. Faqat boshqa urmaysan, xo'pmi? Juda soz. Qani bo'lmasam, ketdik, jamadonlarni olinglar. Ana, ketdik, sen ham yur.